طي صدري دربا سحيق العطايا به بدأت ولكن لم أدري ما منتهايا لم أدري يأسي فيه ولا عرفت هدايا ولا عرفت ظلامي ولا عرفت ضحايا ولا لغيرك دوايا رب يوم الندايا يا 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 رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي صباحي مصفد بمسايا فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل صدايا إليك أنت صباحي مصفد بمسايا فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل صدايا لم أدر من أين بعد أسقي جنين الركايا والشط لا ما فيه يطفي الأضاء في حشايا رحمك يا رب إني وزورقي والخطايا في لجة ليس فيها من الضياء بقايا جفت وغاضت ولكن ما زلت أزجي رجايا يا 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 رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي.
نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل؟ ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح، لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. آمين. اللهم تقبل منا هذه الصلاة الإشاعية مع تراويح مع جميع نقصاناتها، بفضلك وكرمك يا إله العالمين ويا خير الناصرين. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم muhterem ahli islam, ahli iman, uzoq yaqindan qadam bilan jidaq bo'lgan mu'min musulmon aziz birodarlar, Alloh haq subhanahu va taologa beadad hamdlar, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat va salomlarimiz beadad bo'lsin. Ulug' muborak Ramazon oylarimizning fazilatli, barakotli fursatlarida mana alhamdulillah kunduzlari soim bo'lib, kechalari qoim bo'lib, taroveh namozlarida, xatmi Qur'onlarda ishtirok etdik. Alloh taolo bu qilayotgan ibodatlarimizni dargohida husni qabul aylasin va bardavom qilsin. Bugungi kun hammaga inshaalloh muborak bo'lsin. Alloh barakotidan barchamizni o'zi nasibador aylasin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilar, Ramazon oyi bu baraka oyidir.
bekorga baraka oyi deb aytilmagan. O'zi yarasha buni fazilati, o'zi yarasha biz bilgan, bilmagan qancha hikmatlari, fazilatlari bor. Barakaligini bitta jihati nima? Biz o'ylaymizki, ko'pincha rizq bilan, oziq-ovqat bilan, maishat bilan, yeb ichish bilan o'lchaymiz. U ham bir jihati. Lekin barakaligini bitta jihati mana shunday masjidlarimizni namozxonlar bilan to'lishligi. Bitta baraka shu. Ramazondan keyin, hayitdan keyin bunday jamoatni katta-katta va'dalarni evaziga ham topib bo'lmaydi. Baraka shu. Barakaligi qilayotgan kichkina amalimizni Xudoyim katta ulkan qilib qabul qilyapti. Sanoqli amallarimizni Alloh taolo behisob sanoqsiz qilib dargohida qabul qilyapti. Gunohlarimizni hammasini Alloh yuvib kechiryapti. Mana shular hammasi barakaga kiradi. Abdurrahmon, Abu Abdurrahmon Sulaymiy hazratlari taqvo, parhez sohiblaridan bo'lganlar. Umrlarining oxirida to'shakka mixlanib qoptilar. Do'sti birodarlari u kishini ziyoratiga borishdilar, chunki kasal, betob odamni holidan xabar olishlik mu'min musulmonlarning haqlari hisoblanadi. Borib ziyoratlarini qildilar. Shunda do'stu birodarlari aytdilarki, Xudo xohlasa hammasi xayrli bo'lsin, yaxshilikka bo'lsin. Alhamdulillah, noumid bo'lmang. Xudoni rahmati, mehribonchiligi cheksiz, dedilar. Shunda ul zot aytgan ekanlar, albatta umidim bor. Umidvorman. Xudoning rahmati albatta cheksiz. Chunki men 80 yil Ramazonni ko'rdim degan ekanlar. Demak, umrlari ziyoda bo'lgan. 80 yil o'sha har yil keladigan 30 kun muborak Ramazon oyini guvohi bo'ptilar va aytdilarki, men shu Ramazon ro'zasini hurmatini saqladim. Ramazon ro'zasiga nisbatan menda muhabbat ziyoda cheksiz bo'lgan. Gunohlardan tiyildim, saqlandim, parhezkorlik qildim, ro'zani mukammal inshaalloh tutdim. Umidim katta, deb javob berdilar. Ramazondan umidvor bo'lishligi bu katta baxt bu. Mana tutgan odamniki ham o'tyapti. Tutmagan g'aflatda qolganlarniki ham o'tyapti. Qaysimizga foyda, qaysimizga zarar? Tutgan odamlar katta foydaga erishdi. Tutmaganlarchi? Tutmaganlar ziyonkor bo'lishdilar. Achinarli joyi shu. O'tdi, hammaniki o'tdi. Hech bizdan ular ortiqcha bir martabaga, dabdabaga erishganlari yo'q. Bir oz yemoq ichmoqdan o'zimizni saqladik, tiydik, qo'limizdan kelgancha parhez qildik, qanoat qildik, toqat qildik va Allohning rahmatidan umid qildik. Mana shu baxt bu. Shundan umid qildim deyaptilar. Bir faraz qilik, umrimiz bilan, hayotimiz bilan u kishining hayot tarzlariga o'zimizniki bir qiyoslaylik. Nechiga kirdik va nechi yil ro'zani hurmatini joyiga qo'ydik. Faraz qiling, o'zimizdan qiyoslaydigan bo'lsak, 55 ga kirgan bo'lsak, 5 yosh desam lopro bo'ladi. Boring yana 10 yosh. 10 yoshimizdan ro'za tutgan bo'lsak, 45 yil ro'za tutibmiz. Alloh yana umr bersin. O'shanday ulug' zotlarga o'xshab 80 yil, 90 yil ro'zani hurmatini inshaalloh yetkizsin ro'zani.
saqlashlikka. Kim 50 yoshdan keyin o'qigan, kim 60 yoshdan keyin o'qigan. Mayli, oxirimiz xayrli bo'lsin. Banda borki xato, kamchilik, ayib bo'ladi. Agar bo'lmaganda biz banda bo'lib yaralmagan bo'lardik. Xudoim hammamizni oxirimizni xayrli qilsin. Oxirimizda Alloh adashtirib qo'ymasin. Xudoning huzuriga borganda Alloh yuzlarimizni yoriq qilsin. Bu tutayotgan ro'zalarimiz bilan, o'qiyotgan namozlarimiz bilan, bu tavba-i tazarru istig'forlarimiz bilan inshaalloh gunohlarimiz yuviladi. Ilohim hammamizniki yuvilib ketsin. Endi bir talab etiladigan narsasi shuki, ahamiyati shundaki, bir oy mobaynida qo'ldan kelgancha uyqudan, oromdan, lazzatdan tiyildik, saqlandik. Alhamdulillah, qo'limizdan kelgancha bir oz qiyinchilik ham, mashaqqat ham bo'lib o'tdi. Shuni saqlab qolishligimiz kerak. Bu erishilgan savobni saqlab qolishlik kerak. Ro'zadan keyin shaytonlar, zanjirband bo'lib turgan shaytonlar yechiladi. Bir kunda o'zida adashtirib qo'ymasin. Avvalgi yillarda bir onaxon kelib aytayaptilar, domla, ey attan yig'layapti, yig'idi o'zini to'xtata olmayapti. Bugun hayit kuni deyapti. Bolam ham, erim ham g'irtmas kay. Bir oy ro'zani saqlaydi, ey attay. Bugun de o'zida xudo rasvo qilib qo'yibdi. Nima qilay? Yig'layaptilar. Shunday bo'lib qolmasin. U faqat o'shanday, o'shani mukkasidan ketganlar uchun emas. Boshqa ishimizda ham. Bir oy mobaynida g'ibatdan, bo'xtondan, yomon qiliqlardan, ayiblardan, gunohlardan o'zimizni saqladik. Nega ro'zadormiz dedik. Parhez qildik. Bir oydan keyin yana avvalgi holatga tushib qolmaylik. Shunda ro'zamizni qabul bo'lganligi ma'lum bo'ladi. Ko'ynimiz taskin topadi. Qilgan ibodatimizni inshaalloh lazzatini his qilgan bo'lamiz. Alloh taolo barchamizni mana shu Ramazon barakotlaridan nasibador qilsin. Bu oyda Alloh taolo bizga Qadr kechasini berdi. Ming oydan afzal qilib. Bu degani 84 yil chamasi degan. Faraz qiling, 50 yil roza tutgan odam, rozaga hozir bo'lgan odam Qadr kechasini fazilatiga erishgan bo'lsa, topgan bo'lsa, qancha yillarda qilingan, qancha oylarda qilingan ajriga, savobga ega bo'ladi. Buni ham Xudoim bizga nasib etsin. Uni hurmatini inshaalloh qo'limizdan kelgancha qilaylik. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni Oyisha Siddiqa radhiyallohu anha onamiz aytadilarki, Ramazon oyini oxirgi 10 kunliklarida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shijoat bilan, g'ayrat bilan ibodatga qattiq bel bog'lar edilar. Hattoki bizlarni, ahliyalarni, farzandlarni turgizar edilar ibodatga qoyim qilib. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zlari bunga amal qilib, oila a'zolarini bunga amal qildirtirib, bu oyning fazilatu barakotlaridan inshaalloh umidvor bo'lganlar. Biz ham bunga haqlimiz. Biz ham qo'limizdan kelgancha uni hurmatini qilaylik. Xudoga shukr. Qarang, har kuni bu esayotgan bu mayin, muloyim, yoqimli shabada aynan o'sha Qadr kechalarini Xudoy taolo bizga yuborgan rahmat shabadalari deb qabul qilishimiz kerak. Bekorga emas bu. U kecha salomatlik kechasi bo'ladi. Bu bekorga emas. Ilgari nafasimiz xalqimizga tiqilib qolardi. Qiynalardi, yoq sovut xonani degan holatlar bo'lar. Hozirchi, Xudoga shukr. Xudoy taolo bizni rahimimiz deb shunday yoqimli, muloyim havosini yuborib turibdi. Bu ham bizga Allohning mehribonchiligi. Alloh taolo barchamizni Ramazon oylariga berilajak fazilatlardan
barchamizni Alloh o'zi siylasin. Qadr kechalari uchun berilajak fazilatlardan Alloh hammamizni o'zi nasibador qilsin. Bu oyni hurmatini saqlashligimizni va uni bardavom qilishligimizni Alloh hammamizga nasib etsin. Bu yil bizni tutgan oxirgi ro'zamiz bo'lib qolmasin. Xudo xohlasa keyingilarga ham Alloh barchamizni nasib etsin. Mana shunday xatmi Qur'onlarda yana ishtirok etishligimizni, uni guvohi bo'lishligimizni Alloh nasib etsin. Ibodat ichidagi ibodat. Qur'on tilovat qilishlik qancha savob bo'lsa, uni namozda qiroatini qilib tinglashlik, unga quloq solishlik yana ming chandon ulug' fazilat hisoblanadi. Alloh taolo bunga berilajak fazilatlardan hammamizni Alloh nasibador qilsin. Mana Qorixon ukamiz alhamdulillah yildan yilga pishib mukammal bo'lib boryapti. Dastlab Allohning kalomini yodlagan paytida yoshgina navqiron yigitcha edi. Mana hozir inshaalloh katta yigit bo'lib bemalol mana luqmaga ham hojat bo'lmasdan inshaalloh qiroatlarni qildi. Mumkin ba'zi bir adashlik, kamchilik u bo'ladi. U bandaga xos holat u. Hammada bo'ladi. Birovga ozana ayting desak, Allohu akbar, Allohu akbar deb ashhadu allasi kelmayapti. Adashib qolyapti. Nega? Jamoatda susu bo'ladi o'ziga yarasha. Hayajon bo'ladi. Uni to'g'ri qabul qilamiz. Bilmadi, aytmadi. Har namozda Qur'onga qaraverdi. Palon chiqori zo'r ekan, u shart emas. Xudoga shukr. Xudoyim shuni loyiq ko'rdi. Bu qorilarga biz qancha muhtoj bo'lganmiz. Buni qadrini bilamiz. Ilgari oylab, yillab kutilardi. Hozircha Xudoga shukr. Yildan yilga qorilarimiz ko'payadi. Qanchadan qancha qorilarimiz hozir o'sha 15 pora, 20 poradan Qur'onlarni yodlab turishdi. Xudo xolisi 1-2 yil ichida yana bularni saf ko'payadi. Masjidimizga Alloh fayz bo'ladi, ko'rik bo'ladi. Xudo xolisi 1-2 yil ichida oddiy masjidda azon aytadigan muazzin ham Xudo xolisi qorilardan tayinlanadi. Nega ko'payadi? Bu baraka bu. Bu fayz bu. Ilohim shunday bo'lsin. Qur'on tilovat qilingan yurtda balo ofat bo'lmaydi. Alloh taolo Qur'onning fazilatidan, barakotidan yurtimizni tinch, hayotimizni farovon qilsin. Alloh baraka bersin. Nurini, rahmatini, nazarini Alloh ziyoda qilsin. Qadr kechalarida odamlarni rizqlari inshaalloh yoziladi. Alloh taolo barchamizni rizqimizni haloldan bersin, bu bergan rizqni Alloh o'zi ko'paytirib bersin. Buni qadrini biz shukronalarimiz bilan ado qilib borishligimizni Alloh taolo nasib etsin. Mana Qorixon ukamizga niyat qilganlar, ba'zi birlar o'zlari qo'llarini olishib hadoyatlarini berishdilar. Alloh taolo ularni ham bu qilgan himmatlarini, sahovatlarini Alloh taolo o'zi dargohida qabul aylasin. Ularning ham zurriyotlaridan kelajakda qori hofizi kalomlar chiqmoqliklarini Alloh taolo nasib etsin. Hozir Qorixon ukamiz hozirgi kunda Ko'koldosh madrasasini talabi ilmi o'shda o'qiyaptilar. Hal yili o'sha kelishuv kontraktlari to'lanyapti. Bu bizni beradigan pulimiz. Bir yilga kontraktga ham yo yetadi yo yetmaydi. Ozgina himmat, chunki bu qilingan xizmati inshaalloh biz tarafimizdan javobi ham bo'lishligi kerak. Bermagan odam ham xolis Xudo uchun duosini qilib qo'yaverasizlar. U xijolatchilikka tushadigan narsa ham emas. Tez yig'ib yuborasizlarda oxirida qori ukamiz bir xatmu sag'ir qilib beradilar. Hammamiz inshaalloh tinglab eshitamiz, quloq solamizda va duo qilamiz. Duoda mana alhamdulillah shu 26 kun mobaynida bu yerda qatnashganlarimiz, tinglaganlarimiz har birlari uchun maxsus bittadan xatmu kamir kabir mukammal bo'ldi. Xohlagan odamingizga duosini biz qilamiz. Otamiz, onamiz, yaqinlarimiz o'tgan. Biz mumkin o'zimiznikini aytishligimiz mumkin. Siznikini ayta olmagan bo'lishligimiz mumkin. Ichingizda ayting. Tog'am qolib ketmasin, xolam qolib ketmasin, buvam, buvim qolib ketmasin deb ichingizda bemalol maxfiy duosini qilib o'shalarning ruhoniyatlariga bag'ishida qilib qo'ying. Inshaalloh ularning huzuriga to'g'ri ruhoniyatlarga yetib boradi. Qabrlari munavvar bo'ladi. Hozirgi lahzada inshaalloh ularni
ruhları şad bo'lib turibdi. Biz bağışlaymiz ularni cennetteki derece mertebeleri inşallah ziyoda bo'lgan bo'ladi. Ertadan boshlab oddiy taroveh namozlarimiz davom etadi to oxirgi kunigacha. Ertadan keyin mana yonimizdagi toshloq jami masjidimizda ham xatmona ular shunga mo'ljallab rejalashtirgan. Ertaga xudo xohlasa o'sha qadr kechasini o'sha bil ittifoq ko'proq ehtimol qilingan kuniga to'g'ri keladi. Mumkin u kecha o'tib ketgan bo'lishligi ham mumkin. Bundan keyin erta bo'lmasdan 29-chi kuni bo'lishligi ham mumkin. O'sha oxirgi 10 kunligini, 10 kunligini toq kunlaridan izlanglar deganlar. Xudo xohlasa, ertangi kunda ham ba'zi bir yoshlar savol beryapti, domla masjidda o'tiramizmi? Yo'q. Hamma uyida. Qadr kechasini inshaalloh hamma uyida, oilada, xonadonda o'sha Rasululloh dey. Ahllarimizni, farzandlarimizni uyg'otib turgizib o'sha kechalari ibodatini qilib, zikrini qilib, tilovati Qur'on qilib inshaalloh o'tkazilsa bedorlikda. Agar Xudo loyiq ko'rib qadr kechasini fazilatiga dohil bo'lib qolsalar, inshaalloh nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Ba'zi birlarimiz savol berishadiki, gap-gashtak qilib o'tkazsak bo'ladimi? Endi bu narsaga shart emas. Bu gap-gashtak uchun boshqa kunlar ham yetadi. Mabodo agar bu savob qilaman deb boyagi behuda oldi qochdi gap so'zlarga, ba'zi bir g'iybatlarga ketib qolinsa, bu kunni savobidan hech asar ham qolmaydi. Shuning uchun oilada tinchgina birov ko'rishligi shart emas. Birovga kelib bomdodda ertalabgacha uxlamadim deb maqtanishga ham hojat yo'q. Chunki hamma qiladi. Xudo ko'rib turibdi. Bemalol uyimizda uni amalga oshirib bilganimizcha. Mayli qori bo'lmasligimiz mumkin, domla bo'lmasligimiz mumkin, olimi ulamo bo'lmasligimiz uchun Xudoga bilganimizdek ona tilimizda qanday aytsak bo'ldi. Qiynalib o'qiganlarga ham shuncha ko'p Xudoim ajr beradi. Nega? Ularning ehtiyoji shu. Xudodan qanday so'rasak, Xudo taolo to'g'ri uni bizdan qabul etadi. Hazrat Musa alayhisalomning davrlarida bir kishi azgina ishlari bo'lar ekan, faras qiyin bir kasbchilik qilar ekanlarda, har xil zamon bir xursinib ketar ekan. Ey Alloh, qani edi seni bir didoringa musharraf bo'lsam, seni bir ziyofat qilib mehmon qilgan bo'lardim deb baqir chaqirib qo'yar ekanlar o'zlaricha. Bir devona sifat odam ekanlar. U kishi o'tib ketayotib, ya bu amaliz yaxshi emas, Xudoga shirk keltiryapsiz. Xudo taolo sizni ziyofatingizga ehtiyoj yo'q. Bu gapingiz yaxshi gap emas. Ehtiyot bo'ling, tilingizni saqlang deb u kishini qaytardilar. Nega u odam omi odam? Bir sahroyi omi odam. Bir ilmlik ulamo emas. Bir dinni, diyonatni chuqur biladigan inson emas. U kishi o'zlarini tiydilar, o'zlarini saqladilar. Xudoy taolo Musa alayhisalomning uyqularida, tushlarida ayon qildiki, ey Musa, bir bandayi bechora meni har kuni necha marotaba eslab turgan edi. Uni holati shu edi. Uni bilgani shu edi. U senchalik biladigan olim emas edi. Shundan sen uni qaytarib qo'yding. Musa alayhissalom kelib, haligindan uzr so'rab, Xudoni bilganingizcha yod eting, men xato qilibman degan ekanlar. Shu bilganimizcha uyda Xudodan so'raylik, qalbimizdan o'tkizaylik, tilimiz bilan aytaylik, inshaalloh uni qabuli Allohdan. Noumid bo'lmaymiz. Umidimiz katta, Xudoim o'zini rahmatidan hammamizni nasibador aylasin. Qadrli sovg'a bu Qur'on. Sizlar tirik Qur'onsizlar, lekin shunday bo'lsa ham bu kelajakda takrorlashga kerak bo'ladi. Zayniddin, ke mana bu yigit ham qori bo'lgan, Xudo xolasi 1-2 yilda bu akalariga qarashadi. Ikkovlariga inshaalloh bittadan Qur'on sovg'a
qabul qilasizlar. Alloh taolo buni saqlashligini, muhofazasini bardavom qilsin va o'zi oson qilsin qilingan xizmatlarga inshaalloh rozi bo'lib qolasizlar. O'tiringlar. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا إِنَّا أَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمنافقات والمشركين والمشركات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك Allahumma aslih halana ve hala jami'il mu'minina fil alam. İlahi Parvardigar. Okigan tilovati Qur'onlarimiz, okigan xatmi Qur'onlarimizdan hosil bo'lgan savoblardan Sarvar koinot Rasul Akram sallallohu alayhi va sallamning ruhoniyatlariga, ahli baytlariga, o'tgan sahobalarga, shu zaminlardan o'tib ketgan aziz avliyolar, Parvardigar o'tgan otalarimiz, onalarimiz, buva bularimiz va barcha tug'ishgan yaqinlarimiz qabristonlarimizda yotgan marhum va marhumalarga, mu'mini mu'minlarga mana shu masjidimizni barpo bo'lishligida xizmat qilgan, uni ishtirokchisi bo'lgan, bosh-qosh bo'lganlar, ko'mak berganlar, Allohim o'tganlarni fazli karaming mehribonchiligiga olib g'ariqi rahmat aylagin. Ularni o'qilingan Qur'on barakotidan yotgan qabrlarni Alloh nurlarga to'lg'azgin. O'zlarimizni ham qalbimizni Allohim Qur'oningga nisbatan muhabbatimizni o'zing ziyoda qilgin. Ixlosimizni Allohim bardavom qilgin. Bu oxirgi ro'zamiz, oxirgi xatmi Qur'onimiz bo'lib qolmasin. Kelajakda keyingi yillarga ham Alloh hammamizni o'zing yetkazgin. Parvardigor qadr kechasi uchun berilajak fazilatlardan Alloh hammamizni o'zing nasibador qiling. Bandamiz xatodan xoli emasmiz. Kamchiliklarimiz, gunohlarimiz ko'p. Alloh o'zing kechirib, mehribonchiligingga olgin. Rahmat nazaring bilan qaragin. Parvardigor, bemorlar bor qanchadan qancha. Ular duo so'rashgan. Xatmi Qur'onlar, tilovat Qur'onlar, masjidlarda ro'zadorlarimizni bu jamoat bilan qiladigan duolarimiz inshaalloh qabul bo'lishligida shak yo'q. Ularga g'azinai g'oyibiyangdan shifoi komillar ato qiling. Farzand talabida bo'lganlar bor. Alloh ularga ham solih va soliha farzandlardan Alloh nasib etgin. Hech qachon Alloh turna qazor qilmagin. Safarda yurganlarni, safarlarini Allohim bexatar, be shikast qiling.
sarhatlarda, xizmatlarda bo'lib turgan o'g'lonlar bor, askarlar bor, zobitlar bor. Alloh ularni ham o'zing panohingda asragin. Mana bizlarning xizmatlarimizda bir oy mobaynida nazirlarimiz shay bo'lib turibdilar. Alloh taolo ularni qilayotgan bu mas'uliyatli xizmatlariga, ajrlariga Alloh o'zing savob bergin. Allohim ularni martabalarini ziyoda qiling. O'zing asragin. Parvardigor, baytining sari bosgan qadamlarimizga ajru hasanatlar yozib ikki dunyoning saodatiga Alloh muyassar qiling. Qur'on barakotidan yurtimizga tinchlik, afiyatlik, omonlik bergin. Dehqonchiliklar bo'lyapti, Allohim bu dehqonchiliklarga o'zing baraka bergin. Parvardigor, samoviy arozi ofatlardan o'zing asragin. Parvardigor, qorixon ukalarimizni o'zing ilmlariga ilm, odoblariga odob, xulqlariga go'zal xulq o'zing nasib etgin. Kelajakda ota-onalariga, buva-buvilariga tojlar kiygizmoqlik baxtiga Alloh o'zing muyassar qilgin. Zurriyotlarimizdan qori, hofizi kalomlar chiqmoqliklarini Alloh o'zing nasib etgin. Robbana hablana min azvajina va zurriyatina qurrata ayun va ja'alna lil muttaqina imama bi rahmatika ya arhamar rohimin. Iloha amin. Masjidimizga fayz bo'lib turgan mana nuroniy otaxonlarimiz bor. Ularni mana eng kattalarining yoshlari 90-90 dan oshganlari bor Alloh taolo. Ularni ham safimizdan Allohim bexato qilgin. Keyingilarga ham Allohim o'zing yetkizgin. Ularning yoshlariga kirishligimizni Alloh bizlarga ham nasib etgin. O'rta yoshda bo'lib turganlarimiz kelajakda oilasiga, mahallasiga ibrat bo'la oladigan hoji akalardan, hoji otalardan bo'lishliklarini Allohim nasib etgin. Mana yosh farzandlar inshaalloh kelishib namozlarda qoyim bo'lib turishdilar. Alloh taolo ularni o'zining bayti sari bosgan qadamlariga ajr bergin. Ilmlarini Allohim o'qishlariga rivoj bergin. Ota-onasiga hamisha ko'z quvonch bo'lsin. Din diyonatiga, jamiyatiga manfaat yetkazadigan solih farzandlardan bo'lmoqligini Allohim nasib etgin. Robbana hablana min azvajina va zurriyatina qurrata ayun va ja'alna lil muttaqina imama bi rahmatika ya arhamar rohimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Alloh rozi bo'lsin. Qadamlaringizga hasanot. Hammangizga xatmi Qur'on inshaalloh muborak bo'lsin. سحيق العطايا به بدأت ولا